Qishloq xo'jaligi ekinlarining asosiy kushandasi zararli hasharotlar hisoblanadi. Ayniqsa chigirtka ular ichida eng xavflisi. Yurtimizda ularning tarqalishini oldini olish va qarshi kurashish borasida Namangan viloyatining qo'shni Qirg'iziston va Tojikiston respublikalari bilan chegaradosh hududlarda chigirtka va tut parvonasiga qarshi kurash xizmati, o'simliklar karantini va himoyasi, favqulodda vaziyatlar boshqarmalari bilan hamkorlikda nazorat tadbirlari, maxsus taktik o'quv mashqlari o'tkazilmoqda. Namangan viloyatining Chus, Chortoq, Yangiqo'rg'on, Kosonsoy va Pop tumanlari qo'shni Qirg'iziston va Tojikiston respublikasi bilan chegaradosh. Ma'lumotlarga ko'ra, viloyatda 4000 gektar maydonda chigirtka tarqalishi bashorat qilingan. Qishloq xo'jalik ekinlariga katta zarar keltiruvchi chigirtkalar tarqalishining oldini olish maqsadida o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi, chigirtka va tut parvonasiga qarshi kurash xizmati, favqulodda vaziyatlar boshqarmalari hamkorlikda muntazam ravishda nazorat tadbirlari o'tkazib boradilar. Chus tumanidagi Qirg'iziston respublikasi bilan chegaradosh Axsi mahallasi adirliklarida o'tkazilgan o'quv taktik mashg'ulotida hamkor tashkilotlarining harakatlari ko'rikdan o'tkazildi. Namangan viloyatida zararli chigirtkalarning tarqalishini oldini olish maqsadida xizmat tomonidan 3ta otryad tashkil qilingan bo'lib, ularga 11ta traktor hamda 20dan ortiq qo'l apparatlari biriktirilgan. Namangan viloyatida 4750 gektar maydonga kimyoviy ishlov o'tkazish bashorat qilingan bo'lib, bundan 3250 gektar maydon viloyatimizga tegishli joylarda hamda Qirg'iziston Respublikasi va Tojikiston Respublikalaridan kirish xavfi bo'lgan 1,5 ming gektar maydonni bashorat qilingan bo'lib, hozirgi kunda Tojikiston hududidagi chegaradosh bo'lgan Pop tumani hamda Qirg'iziston chegaradosh bo'lgan Chus, Yangiqo'rg'on, Chortoq, Uychi hamda Uchqo'rg'onning bir qism tumanlarida nazorat ishlarini olib borilmoqda. Mamlakatimizda asosan Marokas chigirtkasi va Prus avlodi chigirtkalarini uchratish mumkin. 15 kunda tuxumidan ko'payuvchi zararkunandalar 3 oylik hayoti davomida bir necha bor tuxum qo'yadi va ko'payadi. Bu qisqa fursatlarda katta maydonlardagi qishloq xo'jalik ekinlariga zarar keltiradi. Ularga qarshi hamkor tashkilotlar bilan uyushgan holda kurash olib borish orqali zararli hasharotlarning tarqalishini oldini olish mumkin. Bu mashg'ulotlarni o'tkazishimizdan asosiy maqsadimiz mavsum oldidan o'zimizda mavjud bo'lgan rejalarga aniqliklar kiritib borish va hamkorlikdagi xizmatlarning harakatlarini amalda sinab ko'rishdan iborat bo'ldi. O'quv taktik mashg'ulot ssenariysiga ko'ra aloqador tashkilotlar chigirtkalarga qarshi kurash yuzasidan bajarilishi lozim bo'lgan vazifalarini ko'rikdan o'tkazishdi. Mutaxassislar tomonidan qo'shimcha ma'lumotlar berildi. Hozircha chigirtkalarning ko'payish holatlari viloyat hududida kuzatilmagan bo'lsa-da, qishloq xo'jalik ekinlarining ashaddiy kushandalardan hisoblangan mazkur zararkunandalarga qarshi kurash va nazorat tadbirlari davom ettirilmoqda.